Afg'onistondan O'zbekiston hududiga raketa uchirgan guruh qo'lga olindi. Bu haqda Afg'oniston muvaqqat hukumati vakili Zabihulloh Mujohid ma'lum qildi. O'tgan kechada Qunduz shahrining Imom Sohib tumani Qanjag'ay hududida Islom amirligi maxsus topshiriqlar bo'linmasi xorijiylar markazini aniqladi va yo'q qildi. Bu operatsiya davomida 3 nafar xorijiy o'ldirildi va 5 nafari tirik qo'lga olindi degan Mujohid. Uning so'zlariga ko'ra, ularning transport vositalari va qurollari olib qo'yilgan. Bir muddat oldin ular O'zbekiston va Tojikistonga raketadan zarba bergandi deya so'zini yakunlagan Taliban vakili. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 5-iyul kuni soat 16:20 da O'zbekiston hududiga Afg'oniston tomonidan 5 ta raketa kelib tushdi. O'zbekiston TIV xabarlariga ko'ra, hozirda O'zbekistonning vakolatli organlari Afg'oniston tomoni bilan birgalikda ushbu hodisa sabablarini aniqlash bo'yicha zarur chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda. Shundan so'ng Taliban harakati qo'shni davlatlarga raketa uchirganlarni qo'lga olish choralarini ko'rishini ma'lum qildi. Mavzu yuzasidan Objektiv kanali bo'ldi. عملیات دیگه بودک در چیز در حیرتان در مخانه که بودک امورا ما جور کرده بودیم دمی دست داشتیم مدت تقریبا 6 ماه میشه که چون در رابطه بودیم در اینجا تقریبا 3 اندیوال در کتما یک دی خانه بودیم دو اندیوال دیگه هم گفت میاییم که که خود مر فاروق بوده که یک بچه دیگه او رو نمشناخت اندیوال مر فاروق بود بله در این خانه که مثلا بودیم 3 نفر بودیم ما خود مقاومت نکردیم که مردم هایی که مقاومت کردن او صاحب خانه بوده.